Ko'rdingmi, bankdan chiqyapti. Boramiz, shuni bosamiz, bo'ldi. Pulini olamanu. Chiki chiki baba deyman. Qodir mo'l sig'mayapti. Nima sig'maydi? O'laga sig'mayapti. Ha, Xonsaroyda 1+1 aksiyasi bo'layotgan ekan. Agar bitta uy sotib olsang, yana bitta uy yutib olishing mumkin ekan. Tushunyapsanmi? O'shanga hozir boryapman. Xonsaroyda uy olgan. Akalar tinchlikmi? Sen bankdan chiqyapsan, senda katta pul bor. Nima bo'pti shunda? Ash pulni bermasang hozir bolalarim masalani hal qiladi. Aka, sizlar bilan po'lat po'lat o'ynashga vaqti yo'q. Akalar qochinglar, man o'tay. Tush. Qodir mo'l sig'mayapti. Ha, molini hal qilamizmi, yo'qmi? Qidiruvdan tanib qolsa problema. Qani? Ay quloq! Ay qulog'im tortma. Nima gap akalar? Chekkaroq o'taylik. Nima bu? Digo. Ha? 14 kalibrli.